Bo'lamirza baxtimizdan oshamizdan bir umrga esalik qoldiruvchi ajoyib operator sohibi Farrux Media nomidan siz aziz kelin-kuyovlarga bir umrlik baxt va saodat tilab qolaman. Aziz kelin-kuyovlar baxtimizdan oshamizdan ochildi e'lon qilamiz. O'tirib olishga ruxsat aziz kelin-kuyovlar. Bugun visol oshomi kelin-kuyov baxtiyor ularning ilk ayyomi to'ylar muborak yor-yori. Xonadonga foyz keldi. Kelinchakka ergashib Kiyovning baxti kuldi bo'ydoqlikdan xayrlashib. Men tilayman avvalo salomatlik, kamollik, uchramay ofat balo, ko'rmay yashang yomonlik. Baxtli bo'ling ilohim, kiyov to'ra kelinchak. Bir yil o'tmay Allohim, tebratirsin belanchak. Aziz mehmonlar, mezbonlar, diqqatlaringiz uchun rahmat. Aziz kelin-kuyovlar, o'tirib olishga ruxsat marhamat. Marhamat kutib oling. Estradamiz yorqin yulduzi, yoshlik qirg'i badiiy rahbari, ustoz san'atkor Shomurjon To'raqulov, huzuringiz mehmon azizlar, barchalaringizga xush kayfiyat tilab qolaman. Marhamat. Rahmat. Assalomu alaykum, uzoq yaqin atlashib bergan mehmonlar, mezbonlar. Mana bugun g'izal oshomimizga yig'ilishimizning asos sababchilari Jonboy akamiz xonadonida farzandlari Kiyotir akamiz, Xonmirzajon, Kelloy singlimiz, Munavvar xonlarning baxti visol oshom bo'lib o'tmoqda. Undan beqat xursandmiz. Men o'zimdan. Qolaversa dargohingizda kamtarona san'atni namoyish etgan yoshli guruh yigitlari nomidan sizlarga uzoq umr, baxt va saodat tilab qolamiz. Aziz do'stlar, diqqatlaringizga rahmat. Hammangizga sog'lik, omonlik tilab qolamiz. Aziz kelin-kuyovlar, yana bir bor sizlarga baxt, baxtdan esa to'y etib tilab qolamiz. O'tirishga ruxsat etasiz kelin-kuyovlar. Rahmat, baxtingiz. Qo'shi ko'zi ila maftun etdi meni, muhabbati ila majnun etdi meni. Halovat yo'qoldi tunlari uyqumda, ishtida kuydirib dilxun etdi meni. Halovat yo'qoldi tunlari uyqumda, ishtida kuydirib soplarni soladi atrofimda atirlarni sepib keldi qarab tursam
yaxshi ko'rsam ko'raman u faqat sendan yaxshi ko'rsam nima qildi yaxshi ko'rsam men yo'lda bir tug'ildim sizga nima bo'ldi aytgan bizga to'y ham qoldi endi bizga tog'am aytgan sekin bizga uylanaman Mol bo'lsa ham nima qildi endi bizga Yo'q bo'lmasa kursa aniq uylanaman Senga bir xat berasan yanga aytdim Kel birdan bir gaplashaylik deb aytmaydi Senga mos emas deb kimlar aytdi Yaxshi ko'rsam nima qildi yaxshi ko'rsam Tunni tutlagandir mas bo'ladi Sevgimizni izlagan pas bo'ladi Bizning sevgi oshiqlarga dars bo'ladi Yaxshi ko'rsam nima qildi yaxshi ko'rsam Momon qara kirdi yuzga nima bo'ldi aytgan bizga ham qoldi endi bizga tog'am aytgan sekin bizga uylanaman ey mol bo'lsa ham nima qildi endi bizga yoz bo'lmasa kuzda aniq uylanaman kuzda aniq uylanaman Men seni chin dil
Right.